بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان. رمضان آيه روزاسنا تتمقنا بزلرگا فرض قلگن الله تعالى حمد سنالر برسن. رمضان آيه كتلرنا بيدار اتقزمقنا بزلرگا سنت قلگن رسول اکرم محمد مصطفی صلوات و درود در بولسن. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. روحی تربیه بارسدگی صحبتلرمزنه دوام اترارکمز. بیرگو صحبتلرمز روحی تربیهنین اچنچ قسمه خلقلنش بابگه منصوب اکرلگنه تکرار ایتیابمز. خلقلنش دگنده الله تعالی خلقلر بلن خلقلنش Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan muborada o'rnak olish va mana shu xulqlanishning samarasini demak yuzaga chiqarish ma'nolari ko'zda tutiladi. Ana shu ma'noda Alloh subhanahu va taoloning go'zal ismlaridan ba'zilari o'ziga xos bo'lsa, ba'zilari bandalariga ham bir azgina qismlarni demak Alloh taoloning o'zi marhamat qilganligini aytib o'tildi. Ana shu borada Rasul akram alayhissalotu vassalomning mashhur Allohning 99 go'zal ismini aytib o'tgan hadislaridan ba'zi bir bandaning ham nasibasi bor ismlar to'g'risida to'xtalib o'tishni ravo ko'rgan edik. Kechagi suhbatimizda ana shunday ismlardan biri Rohim ismidan bandaning nasibasi to'g'risida qo'ldan kelganicha suhbat qilgan edik. Bugun o'sha mashhur hadisdagi Allohning go'zal ismlaridan 6-si bo'lmiş Salom ismi haqida va siz bilan biz bandalarni Muhammad alayhisolatu vasallamning ummatlarini mazkur Salom ismidan qanchalik nasibamiz bo'lishi kerakligi to'g'risida Allohning o'zidan yordam so'ragan holimizda qo'ldan kelganicha suhbat qilamiz. Alloh subhanahu va taoloning go'zal ismlaridan biri Salomdir. Allohga nisbat berilgan salomdan murod nuqsonlardan salomatlik. Ya'ni Alloh taoloning barcha nuqsonlardan salomatligi va bandalarga tinchlik, xotirjamlik, salomatlik in'om qilishi tushuniladi. Alloh o'zi salom. Hamma aybdan, nuqsondan, o'xshashlikdan salomat. Shu bilan birga bandalariga salomni beradi. Salomatlikni beradi. Xotirjamlikni beradi, tinchlikni beradi va o'sha salomga oid barcha narsalarni beruvchi zot sifatida demak tanilgandir. Salom sifatidan bandaning nasibasi qanday bo'ladi degan ma'noda gap yuritadigan bo'lsak, avvalo ulamolarimiz salom so'zi silm o'zagidan olinganligini aytadilar. Salomni ham asosiy harflari sin, lam, mim. Silm so'zidan olingan. Masdar silm. Mana shu silm so'zi sin, lam, mim harflaridan juda ko'p turlanishlarga ega bo'ladi. Ana salom bor, islom bor, musallim bor, silm bor va shunga o'xshagan bir qancha turlanishlari bo'ladi. Ularning barchalarining ma'nosi tinchlik, osoyishtalik, xotirjamlik, sulh kabi va bo'ysunish kabi bir qancha ma'nolarni ifoda etadi. Ana shu ma'nolar barchasi siz bilan biz mo'min musulmon bandalarda namoyon bo'lishi kerak. Bu borada Alloh subhanahu va taoloning Qur'onidan, Rasul akram alayhissalotu vasallamning hadis sunnatlaridan hujjatlar, dalillar kelgandir. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadi. A'uzu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhallazina amanu dukhulu fis silmi kaffa wa la tattabi'u khutuwatish shayton innahu innahu lakum aduwwum mubin. Ey iymon keltirganlar, deydi Alloh taolo. Silmga to'lig'icha
to'laligicha kiringlar. Shaytonni izidan ergashmanglar. Chunki u sizlarga ochiq oydin dushmandir. Mana shu oyatda Alloh taolo siz bilan biz mu'min musulmon bandalarini silimga to'laligicha kirishimizni amrini qilmoqda. Ana Qur'onning mo'jizaligi shu. Silimni o'zini ma'nolari mana shu yerda hamma ma'nosi to'g'ri kelaveradi. Silimga kiring degani tinchlikka kiring degani. Silimga kiring degani islomga kiring degani. Silimga kiring degani taslim bo'lishga kiring degani. Silimga kiring degani sulhga kiring degani. Silimga kiring degani salomatlikka kiring degani. Hammasi kelaveradi. Mana shu bitta so'z hammasini ifoda etaveradi. Qancha qo'shavandi siz qo'shilaveradi. Qur'onning buyukligi shunda. Qur'onning mo'jizaligi shunda. Qur'onni hamma narsani ifoda etishda qisqa iboralarni ishlatganligi shunda. Mana shu bitta so'z hammasiga kelaveradi. Misol uchun ana shu ma'nolardan bittasi tinchlikni olaylik. Demak, silimni tinchlik ma'nosi ham bor edi. Hozir ya ayyuhallazina amanu dukhulu fis-silmi kaffatan tinchlik deb tushunaylik. Ey iymon keltirganlar, tinchlikka to'lig'icha kiringlar. Tinchlikka to'lig'icha kiringlar qanaqa bo'ladi? Tinchlik bitta uy, uning ichiga kirib to'lib olish kerakmi? Yoki boshqacha bir tushuncha bormi? Ana ulamolarimiz sharh qilib aytadilarki, tinchlikka to'lig'icha kirish Alloh bergan tinchlik deb atalmish ne'matdan to'la to'kis foydalanishdir. Tinchlikka to'lig'icha kirish faqat islom bilan yuzaga chiqadi. Mu'min musulmon odam Qur'oni Karimni o'ziga dastur qilib olgan odam, Muhammad alayhisalomga ummat bo'lgan odam, islom shariatiga amal qilgan odam tinchlikka to'lig'icha kirish imkoniga ega bo'ladi. Qanday qilib? Bizning dinimizda tinchlik to'la tinchlikdir. Shomil, komil tinchlikdir. Avvalo tinchlik insonni qalbidan boshlanadi. Ya'ni mu'min musulmon insonni qalbi tinch bo'ladi. Qalbi tinch bo'ladi degani nima degani? E'tiqodi mustahkam bo'ladi-da, hamma tarafdan bo'ladigan narsalarga tinch, xotirjam, xavf-xatarsiz, behuda tashvishsiz nazar soladi. Allohning qazoi qadari deb qabul qiladi. Bo'lishi kerak edi, bo'ldi deb qabul qiladi. Musibat yetsa jazo qilmaydi, ne'mat yetsa tug'yonga ketmaydi. Qalbi tinch, sokin. Qo'rquv, xavf-xatar, porakandalik yo'q. Allohga qanday iymon keltirishni yaxshi biladi. Dunyodagi o'zidan boshqa mavjudotlarga qaysi nazar bilan qarashini dinidan o'rganmagan. O'ziga o'xshagan odamlar bilan qanday muomala qiladi, nihoyatda yaxshi biladi. Dunyoda kechadigan jarayonlar, turli mahluqotlar, ba'zi bir narsalarga qaysi nazar bilan qarab, ularga nisbatan qanday e'tiqodda bo'lishini dinidan o'rganmagan xotirjam yuradi. Bundan bir necha yil avval chet el radiolarining muxbirlaridan biri men bilan telefonda bog'landi-da savol beryapti. Hozirgi kunda butun dunyoda porakandalik odamlarning qalbida tashvish, qo'rqinch hissi to'lgan. Har xil gaplar bo'lyapti. Shunda islom nuqtai nazaridan nima deyilishini ham bir bilmoqchi edik. Nima masala o'zi desam, o'zingizga ma'lum ba'zi bir dinlarning vakillari palon kuni, palon soatda qiyomat qoyim bo'ladi deb e'lon qilgan. O'sha soat yaqinlashib kelgan sari xavf-xatar kuchayib, hammani halovati yo'qoldi. Hatto biz ham qo'rqib ketyapmiz hozir edi, muxbir aytayapti. Men aytdim, sizlar qiziqsizlar. Bir vaqtlar qiyomat bo'lmaydi deb hammani
ahmoqqa chiqaradi dedilar. Endi ertaga bo'lib qoladi, hammani qo'rqityaptilar. Mana islom bo'lmasa holinglar shu. Biz o'sha qiyomat bo'lmaydi deganinglarda ham qiyomat bo'ladi-yu, Alloh biladi qachon bo'lishini dedik. Ertaga falon soatda bo'ladi deb hozir yeganinglar o'zingizlarga tatimay turibdi ekan, biz xotirjammiz. To'g'ri, qiyomat bo'ladi, lekin ertaga emas. Alloh xohlaganda bo'ladi. O'sha eski gapimizni aytyapmiz. Mana shu. Mana shu haqiqat. Ana butun dunyo tashvishga tushdi, yerda yugurdi, nima qiladi? Hech narsa qila olmaydi. Mo'min nima? Mo'min unaqa behudaga zehnini ham ishlatmaydi, vaqtini ham ishlatmaydi, aqlini ham ishlatmaydi. Allohga bo'lgan iymoni haqiqat sobit, qiyomat qachon Alloh xohlasa shunda bo'ladi. Iymon bor, shu iymon uni yaxshilikka chaqirib turadi. Qiyomatga tayyorgarligini ko'rib yuradi. Narigilarchi, ishonmaganlari ko'rmaydi. Ishonganlari ko'rmaganligidan tashvishda. Demak, qalbida sokinlik yo'q, tinchlik yo'q. Men g'arb davlatlaridan biriga borganda mulohaza qildim. Ko'p joylarda ingliz tilida maslahatchi degan ma'nodagi yozuvlar turibdi. O'zimni tarjimonimdan so'radim. Bu nima desam, u ham o'yladi-o'yladi-da shu maslahatchiga o'xshash narsa. Dedim, "Men folbin emasmi?" desam, "Ha, folbin" dedi. Ana shu taraqqiyotni da'vo qilayotgan, ilm cho'qqisiga chiqqanligini da'vo qilayotgan, oyga chiqqanligini da'vo qilayotgan yurtlarda katta-yu kichik, hatto davlat rahbarlari ham folbinsiz yurmasagan. Nimadan? Qalbida tinchlik yo'qligidan. Bir ishni qilmoqchi, qilsammikin, qilmasammikin degan taraddud bor, ikkilanish bor. Uyqusining halovati yo'q, yurgan yo'lini qanday yurganini bilmaydi, borib polbonga uchraydi. Mo'min musulmonchi, mo'min musulmonning qalbi tinch. Allohning aytgani bo'ladi. Mandan rejani yaxshi qilib, ixlos bilan ish qilish talab qilingan, shuni qilaman, berish Allohdan deydi. Ko'p xalqlar jinlarga, falon pistonlarga noto'g'ri tushuncha bilan qarab olgan, qo'rqaveradi. U yerga borsam jin urarmikin, bu yerga borsam jin chalarmikin, yoki uxlaganimdami tinch yo'q. Mo'min musulmoncha qalbi tinch. Oyatul Kursini o'qiydi, muavvizatni o'qiydi, o'ziga dam soladi, yuraveradi. Hech narsa bo'lmaydi. Hech narsa bo'lmaydi. Haqiqatdan iymoni mustahkam shu qilgan ish odamga hech qanaqa narsa bo'lmaydi. Jin tegida u bu deganlar o'zlarida ayb. O'sha ko'nglida xotirjamligi yo'q, tinchligi yo'q, e'tiqodi mustahkam emas. Ana shuni oqibatidan mana shunaqa holatlarga o'tadi. Ana hayotni har bir sohasida, har bir narsada mo'minning, musulmonning qalbi tinch. Ana udkhulu fi silmi kaffaning birinchi qadami shu. Tinchlikka to'liqligicha kirishni birinchi qadami har bir insonning qalbi tinch bo'ladi. Ana endi qalbi tinch mo'min musulmonlar yakka farz holatlarida bo'ldi. Ikkinchi qadam oila tinchligi. Qalbi tinch yigit bilan, qalbi tinch qiz nikohlanib oila qurilsa, tinchlik oilasi quriladi. Endi faqat ularga qalb tinchligi yetmaydi, oila tinchligi kerak. Oila tinchligini islom ta'minlaydi. Erga erlik vazifalarini bayon qiladi. Ayolga ayollik vazifalarini bayon qiladi. Ikki tarafga haq huquqlarini ochiq-oydin beradi va ikkisini bir-birini ehtirom qilgan holda, e'zozlagan holda, bir-biriga Qur'onni ta'rifi bilan aytilganda libos bo'lgan holda yashashni tizimini tizib beradi. Urushga, janjalga, bir-birini haqoratlashga mu'min musulmon oilada o'rin yo'q. Tinchlik va faqat tinchlik. Oilaning har bir a'zosi oilaning tinchligi uchun mustahkam va baquvvat kurashchi. Oilada tinchlikni buzilishiga qarshi turadi. Buning uchun oila to'g'risidagi islom ta'limotlari to'la to'kis bor. Uni demak amalga oshirgan kishilar baxtli, saodatli o'laroq tinch oilada yashashib kelyapti.
Mən əvvəlləri hem aytgan edim, internetdəki İslam.uz saytımızga bir ailədən xat geldi. Xatını yazışı yaptı, eri xatını yazışkan ikan ahirada aytışı yaptı, əvvəli de erkek aytı yaptı. Biz ailəmiz buzuluş arafası deydi, buzuluş çara tədbirini körüşke, kirişken edik. Bir dənəgə sizlərini bu sahifələrinizi körüb qaldım. Ailə doğrusu da malumatlarını oxub, mülahaza çıxsam, mən musulman eməsəkəm mən. Özümge özüm nəsihət qıldım da, şu yerdə oxuyanlarımını ailəgə tətbiq qırışını başladım. Ayalım, məndəki özgarışını sezdi də, sizgə nəmə oldu, özgarıb qaldıyız. Degən edə, bu yaxa kədib otkızıb, açıb, unga həm oxudum, o həm, biz ədəşi yürgən əkəmiz bu, dedi. Hazır ikavımız, baxtiyarımız oturup bir gerekte sizlerle teşekkür hatını yazıyakmız. Yani uruşup, cencer kılıp, acıraşka karar kılıp, acıraş üçün çare tedbirini korup durgarlar, bir denige. Bir de sahibede bir az gine gine malumatını korup kalıp, şünçelik bol işi. Yani ailenin tinçliği bana şu halette buladı. Demek kalbi tinçler koşulup, tinç aile kuruştu. Aile endi tinç yaşa yaptı, koşunusu var. Ana İslam koşunin bilen tinç oldu. Sen tinç, koşunin tinç. Koşuninge yakşilik kıl, koşuninge hürmetini kıl, koşuninge hediye ver, koşunin bilen uruşma, koşunin sırrını açma, koşuninge koruyundan kegen barca yakşiliklerini kıl. Resulü Ekrem aleyhissalatu vesselam dediler ki, Cebrail menge koşunu hakkıda şunca tavsiyeler kıldı ki, Barıp mirasharım bu kadar mı ki koşunum deyip oyladım dediler. Şimdi hani ki tinç aile yanındaki ailenin ularım tinçidi, alakasını yakışılıp iki de tinç koşunu yüzeye geldi. Şimdi nereki tarafta yan koşunu var, bu tarafta yan var. Ularım oladı. Şunda ip olup konu koşunlarını tinçliğe mahalle getir kaladı. Tinç kalplerini egelerinden kururken tinç ailelerini birleşişi tinç mahallelerini vücuduna kilitledi. Karındaş ruhlar bilen alakalar tinçlik esasında buluşu bizi dinimizin büyük hakikatlerinden biri. Karındaş kim buluşudan kattı nazar? Senge zulüm kıptırıptı mı? Başka dinge kiriptırıptı mı? Ya ki bir balalarını kıptırıptı mı? Bari bir karındaşlık hakkı var kılışın gerek. Ana endi qarindoshlar ham tinch bo'ldi. Qalblar tinch, oilalar tinch, mahallalar tinch, qarindoshlar tinch, endi nohiyalar tinch. Nohiyalarning qo'shilishidan qishloq shaharlar tinch. Qishloq shaharlarning qo'shilishidan el yurt vatanlar tinch. Ularning qo'shilishidan butun dunyo tinch. Ana islom silimga kirishga to'lig'icha bo'lishini buyurishda mana shuni ko'zda tutgan. Bu tinçlik fakat insan alamı emas, hayvan alamı, nebatat alamı, cemadat alamı bilen hem tinçlik sulhu var insan ortasında. Müslüman insan ortasında. Ana Allah Subhanahu ve Teala mezkur ayette udhulu fis silmi kafeten degende mana şunu nazarda tutgan. Ana salam. Allah'ın salam ismini biz özümüzge aladığan nasibesi bir tarafı şundan ibaret. Şimdi evvelde ayetildi ki, silimli manası İslam. Ya eyyuhallezine amenu duhulu fi silmi kaffeten, ey iman getirgeller, İslam getirgeller, çekil. Demek bütün vücudu izmine kireyim. İslam'ın tula amelini kırışka hareket kireyim. Bu ne buladı? Bu dünyayı ahiretinin bahtı buladı, saadeti buladı. Ana siz bilen biz aciz bendelerini Allah Subhanahu ve Teala'nın selam deb atalmış ismiden bir cüz yine, az yine oladigan nasibimiz İslam manası da bana şunu deyip olaydı. Silimli teslim buluş, boysunuş. Demek boysunuşke turalige çekiriyler. Allah'ın emrige boysunuşke. Şeriatına hükmüge boysunuşke. Resulullah'ın sünnetlerige boysunuşke. Başınca okşagan demek silim sözünün manalarını bu ayetke ahlaganımızca koyup demek özümüzge manfaat, hayır, barakanı celip kılıp alış imkanımız buladı.
Shuningdek, Qur'oni Karimni boshqa oyatlarida yana marhamat qilib, Qur'oni Karimni o'zini vasf qilgan oyatlarda Alloh taolo aytadiki, "Yahdi bihillahu man ittaba'a ridwanahu subulas salam. Wa yukhrijuhum minan dulumati ilan nur va yahdihim ila siratin mustaqim." Qur'on ila Alloh o'zining roziligini istagan bandalarini tinchlik yo'llariga hidoyat qilib qo'yadi. Tinchlik yo'llariga hidoyat qilib qo'yadi. Ularni zulumotlardan nurga chiqaradi va siratin mustaqimga yo'llab qo'yadi. Ana Qur'oni Karimni insoniyat uchun beradigan hidoyatlaridan eng buyugi ularni salom, tinchlik yo'llariga yo'llab qo'yishi ekan. Bosh hidoyat. Hamma tarafdan haligi aytgan umumiy, chomil tinchlik. Ana shu tinchlik tufayli Qur'on o'z ta'limotlari ila insoniyatni zulmatlardan nurga chiqaradi. Turli adashuvlardan islom nuriga chiqaradi. Turli xatolardan, zulmatlardan hammasidan yagona islomni nuriga Qur'on chiqaradi. Va to'g'ri yo'l, sirot-i mustaqimga ham Qur'on boshlaydi. Salom, tinchlik ma'nosi kimdan bo'lsa ham qabul qilish kerakligi ham islomning buyuk ta'limotlaridan biri hisoblanadi. Bu borada Alloh taolo aytadiki, "Va in janahu lis-salmi fajnahlah." Agar dushmanlaring tinchlikka moyil bo'lsa, sen ham moyil bo'l. Birov o'zi dushmanlik qildi, tajovuz qildi, urush boshladi, zulm qilib turibdi-yu, keyin kuchi yetmay qoldimi, nima qilsa qildi, kelinglar endi tinchlikka o'taylik desa, xo'p deylar deyapti. Bir guruh sahobai ikromlar so'zlashib o'tirganida huzurlaridan bir Bani Salim qabilasiga mansub kishi qo'ylarini haydab o'tib qoldi. Sahobalarni yaqinlariga kelganda "Assalomu alaykum" dedi, salom berdi. Ular bir-birlariga, "Bu o'zi musulmon emas, lekin bizni ko'rib hozir qo'rqib ketdi-da, salom berdi" deb borib haligi odamni o'ldirishib, qo'yini haydab Rasulullohning huzurlariga borganlarida Alloh taolo ularni itoat qilib oyat tushirdi. "Vala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'minan." Ey iymon keltirganlar, Allohning yo'lida yurgan bo'lsalaringiz, hamma narsani aniqlab keyin ish qilinglar. Sizlarga salom bergan odamga mu'min emassan demanglar, dedi. Oyatning davomida sizlarni Alloh hidoyatga boshlaganda endi sizlar mol-u dunyoga berildinglarmi degan itoblar bor. Haligi odamni oldirib qo'yin olgani hayolinglar shunga ketdimi? U bo'lsa sizlarga salom berib turibdi-ya. Ana shu tinchlik demak olam tinchligi, dunyo tinchligi, islom tinchligi bo'lganligini biz yaxshi bilishimiz kerak bo'ladi. Salom moddasi, tinchlik moddasi Rasul akram alayhissalotu vasallamning sunnatlarida, hadislarida ham o'zining munosib o'rnini topgan. Ana shunday hadislardan birida Rasul akram alayhissalotu vasallam marhamat qilib aytadilar: "Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi va yadihi. Wal-muhajiru man hajara ma nahallahu anhu. وَالْمُؤْمِنُ مَنْ أَمِنَهُ النَّاسُ عَلَى دِمَائِهِمْ وَأَمْوَالِهِمْ." Ushbu hadis buyuk hadislardan hisoblanadi. Bu hadisda Rasul akram alayhissalotu vasallam qisqa so'zlar bilan uch buyuk maqomni ta'rifini beradilar. Musulmon, muhojir, mu'minlik maqomi. Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi va yadihi. Haqiqiy musulmon, musulmonlar uni tilidan va qo'lidan salomat bo'lgan kishidir. Bunaqasiga ag'darib aytadigan bo'lsak, haqiqiy musulmon odamlarga tili bilan, qo'li bilan zarar yetkazmaydigan kishidir. Ana salom, silm
musulmonlik haqiqatini yuzaga chiqaruvchi asosiy sifatlardan biri. Shu ishni qilmagan odam musulmon bo'lmaydi deya olmaymiz. Musulmon bo'ladi, lekin yaxshi musulmon bo'lmaydi. Bu yerdagi musulmon degani haqiqiy musulmon. Musulmonlikka arziydigan musulmon. Shunday insoniyki, musulmonlarga tili bilan ham zarar bermaydi, qo'li bilan ham zarar bermaydi. Musulmonlar uni tilidan ham, qo'lidan ham salomat bo'ladilar. Ana o'sha odam haqiqiy musulmon. Tili bilan g'iymat qilmaydi, so'kmaydi, chaqimchilik qilmaydi. Har xil, demak, u odamni azor berish yo'llarini ko'rmaydi. Tili bilan urmaydi, ustidan xat yozmaydi, qo'li bilan urmaydi, ustidan xat shikoyatlarini yozmaydi. Qo'lidan kelgan barcha yomonlikdan, demak, mu'min musulmon birodarlarini asraydi. Ana shu odam haqiqiy, demak, musulmon bo'ladi. Haqiqiy muhojir esa Alloh nahy qilgan, qaytargan narsalardan hijrat qilgan, chetda bo'lgan kishidir. Alloh yolg'ondan qaytardimi? Shundan chetda. Aroqxo'rlikdan qaytardimi? Shundan chetda. Xo'p, dushmanchilikdan qaytardimi? Shundan chetda. Odamlarga zarar yetkazishdan qaytardimi? Shundan hijrat qilgan odam. Haqiqiy muhojir shu. Alloh qaytargan narsalardan hijrat qilib, ya'ni chetda turib, ajralib, hijronda yurgan banda haqiqiy muhojir bo'ladi. Mu'minni haqiqiy mu'minchi, man aminahannasu ala dima'ihim va amvalihim. Odamlar o'zlarini qonlari va mollarini ishonib unga topshirib qo'ygan odam. Bizni qonimizni to'kmaydi bu, molimizni yemaydi bu deb hamma biladi. Ishonadi, qo'liga berishadi, oldida tashlab ketishadi, omonat qilib qo'yish qo'yadi. Ana shu odam haqiqiy mu'min. Hech kim, do'st, dushman, mu'min, mu'min emas, hech kim unda shubha qilmaydi. Bu odam bizni qonimizga ham xiyonat qilmaydi, molimizga ham xiyonat qilmaydi. Shu darajaga yetgan odam haqiqiy mu'min bo'lar ekan. Bir kishi kirib kelib, Rasuli Akram alayhissalotu vassalomga salom bergandan keyin aytdiki, ayyul islami xayrun. Islomni nimasi yaxshi? Islomni eng yaxshi narsasi nima? Rasuli Akram alayhissalotu vassalom aytdilarki, tut'imu at-ta'ama va tuqri'u as-salama ala man arafta va lam ta'rif. Islomning eng yaxshi tarafi, dedilar Rasululloh, ochlarga taom berasan va tanigan u tanimagan odamingga salom berasan. Ana islomning eng go'zal namunalaridan biri shu. Mo'min musulmonlarni bir-biri bilan so'rashishi, salomlashishi deb aytiladi. Salomlashish degani nima degani? Tinchliklashish degani. Xotirjamlanish degani. Demak, bir mo'min ko'rgi tanigan va tanimagan odamiga assalomu alaykum deydi. Sizga tinchlik bo'lsin, xotirjamlik bo'lsin, afiyat bo'lsin, sulh bo'lsin, salomatlik bo'lsin degan. Boshqalarning salomlarini ko'ringlar. Ertalab salom, kechqurun salom. Nima? Ertalab xayrli erta. Xayrli erta, xayrli kech, palon bo'lsin, piston bo'lsin shu. Lekin bizni salomimiz haqiqiy salom. Bir odamni tanimaydi, ko'rgani yo'q. Birinchi marta ko'ryapti-ku, tinchlik sizga. Allohning rahmati sizga, Allohning barakati sizga. Mani his tuyg'ularim sizga, salomatlikni sizga tilayman. Hamma yaxshiliklarni shu assalomu alaykum o'z ichiga olgan. Biz namozimizdan chiqishda ham salom beramiz. Eng buyuk ibodatdan ham salom bilan chiqamiz. Yonimizda odam bo'lsa odamga, bo'lmasa farishtaga salom beramiz. Niyatimiz shu. Biz namozimizning oxirida duo qabul bo'ladigan bir paytda attahiyotini o'qiganda ham assalomu alayka ayyuhan nabiyyu va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alayna va ala ibadillahi solihin deymiz. Odob shuki, birov hech kim yo'q uyga kirdi. Kirdi, hech kim yo'q, quruq uy. Shunda ham assalomu alayna deydi. Va ala ibadillahi solihin. Ana tinchlik ma'nosi bizni dinimizda Allohning salom ismidan olingan bu ma'no qanday buyuk ma'nolarni kasb etishini
mana shulardan bilib olsak bo'ladi. Allohning salom demak ismi bandalarni undan nasibasi mana shu qadar ulug' va buyuk oliy bir daraja ekan. Siz bilan biz mu'min musulmon bandalar, Muhammad alayhissalotu vassalomning ummatlariga mansub bandalar ushbu salom ismidan o'zimizni nasibamizni to'lalichiga olishga, mana shu sifat bilan sifatlanishga harakatda bo'lishimiz kerak. Buning uchun doimo Allohni ismi salom ekanligi, Alloh o'zi salom ekanligini unutmasligimiz kerak. Shu bilan birga Allohning jannatining ismlaridan biri ham Darussalom. Qur'onda kelgan bu. Allohu yad'u ila Darussalom. Shu bilan birga bu o'zimiz boshimizga soyabon bo'lib turgan Ramazonning eng ulug' kechasi Laylatul Qadr kechasi ham salamun hiya hatta matla'il fajr. O'sha tong otguncha salom kechasi. Tinchlik kechasi. Xayr kechasi. Salomatlik kechasi, baxt kechasi, saodat kechasi. Hamma tarafdan salom bor. Ana shu haqiqatni biz doim yodda tutishimiz, Rasululloh akram alayhissalotu vassalomni bu xulqdan qanday xulqlanganlari-yu, uni bizga qanday o'rnak qilib ko'rsatganlarini yaxshi o'zlashtirib olishimiz va shu bilan birga mana shu xulqni o'zimizda mujassam bo'lib doimiy bir maqomga aylanish uchun harakatda bo'lishimiz kerak bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni o'zining salom sifatidan yaxshi bir nasibador bo'lishimizni nasib etgan bo'lsin. Aziz so'zi arabcha so'z bo'lib, g'olib, yengilmas, shiddatlik, salobatlik, katta quvvat egasi degan ma'nolarni bildiradi. Alloh subhanahu va taologa nisbat beriladigan bo'lsa, ana aziz Alloh. Azizligi ana shu yengilmasligi, hammadan qudratli ekanligi va o'zi xohlagan bandalarini aziz qiluvchi zot ekanligini tushunamiz.